Toshkentga shu yerda to'xtatasiz. Ha, kirga chiqdi. Ha, yo'q, Mana usta akalar, novvoychi akalarimiz Abdumalik tandirlari to'rtta kelgan. Jizzaxga Paxtakorga olib kelganmiz, xudo xohlasa. Abdumalikni juda ko'pchilik taniydi, shu O'zbekiston bo'yicha. Shu tandirlarimiz kelgan, nima bilan 93lik 825 15. 1 aprel akalar, 1 aprelda Abdumalik tandirlari mana Paxtakorga keldi, xudo xohlasa. 1 aprelda akalar, 1 aprelda Abdumalik tandirlari xudo xohlasa Paxtakordamiz, Jizzaxdamiz akalar. Telefon qo'g'risizlar. 2024 1 aprelda akalar, 1 aprelda Paxtakordamiz, xudo xohlasa. Abdumalik tandirlari. Zo'r bizda, xudo xohlasa. Nima bilamiz, 93lik 820 15 15. Abdumalik Paxtakordamiz, Jizzax. 2024 1 aprelda akalar. Bu yerda bitta.